Odam mana Musulga kelib, signal chalib chalib mana tashlab ketyapti mana. Мусор qoldi mana. Мусор qoldi mana. Biz nimaga pul to'layapmiz hozir mana davlatga? Mana tashkilotga mana kecha pul to'lab keldi, свет o'chirib qo'ydi mana. Мусор qoldi mana ekan. Bu kim olib ketadi мусор ni? Mana, мусор yotibdi mana yerda. Signal chalib chalib ketyapti mana. Kim chora ko'radi bularga? 50 590 FB mana. Mana shopir mana ekan. Мусор olmaysiz, olmayman debdilar mana. Мусор olasizmi, olmaysizmi? Qaysi мусор? Мусор ni. Man мусор yuklamayman, man shopirman. Yuklamaysizmi? Ha. Bo'ldi. Мусор yuklamas ekan. Yoz. Qayerga yozsang yozaver. Man boshqa to'xtadimi, to'xtamadim? Kim yuklaydi buni? Kim yuklaydi? Ha, man qayerdan bilaman kim yuklaydi? Ye, biz nima pul to'layapmiz bo'lmasam? Ha, bor ki, pul to'lagan ber baqir. Manga baqirma. Siz keldingizmi axir? Ha, keldim man. Men uxlamay yeb yutib paqullatdi mana yerda. Yuklab ketavermaysizmi? Odam bo'lsa yuklab bersin deb signal chalyapman. Ha, signal chalmayman. Kim yuklab beradi? Ha, darvozangni haqiqiy xo'jayinsan. Signal chalmayman, xo'jayin emassan. Men xo'jayinman. Ha, xo'jayin emassan sen. Bu yerda shovqin qilmang. Shovqin qilib berib qo'ying. Qayda qilaman? Tushundingizmi? Съёмка turibsiz mana. Voy, 50 marta maysanmi? Mana. Yuklamay ketyapti mana. Biz pul to'layapmiz mashinga. Yuklamay ketyapti. Bizim mashinada. Kim yuklaydi? Odamingga yuklab ber. Men nima yuklayman? Yuklaysan-da. Pulni ham to'layman. Мусор chiqargandan keyin yuklaysan-da. Pulni ham to'laymanmi? Ha, yuklaymanmi? Ana stolda o'tirganga E? beri gapir. Manga gapirma. Mana, mana shu odam yuklamayman dedi. Hozir bir narsa qilib qo'yaman, nervim buzma. Nima qilib qo'yasiz? Nima qilib qo'yasiz? Turibmanmi, Nima yukla qilib qo'yasiz? Nima qilasiz? Yukla deb kutib Nima turibmanmi? qilasiz? Nima qilasiz? Yo'q, o'zi mana shu odam yuklamaydi dema. Yuklamaysiz-da. Yuklamayman. Nimaga yuklamaysiz? Man shopirman. Pulni olayotganda yuklash kerakmi? Man qayerdan Olib bilaman? kelib qo'yamiz 2 million oylik ishlaysanmi? Olib kelib qo'yaman. Olib kelib qo'yaman aga. Ha, 2 million oylik Chidasangiz ishlang. Chidasangiz. Mana ancha guvoh turibdi mana. Yuklamay ketdi mana. Mana. Qasharman buni. Desa shovullab keladi. Mana kecha свет o'chirib qo'ydim aka, свет ni. To'lab keldim mana. Свет ga ulab turibdi mana aka. Borsam мусор dan xazina bor ekan, to'ladik mana. Yuklamay ketyapti мусор mana ekan. Qasharman. Telegramga yozib bittasi bor. Yuklasa, olayotganda ham yukla. Olsun. Ayt aka. Мусор olgani yo'q mana, ketdi mana. Bunga kim chora ko'radi mana? Pulini to'lamasa, свет o'chirib qo'ysa, мусор tashlab chiqib qo'ysa, olib ketmasa, meni ishim yo'q deydi mana. Ketdi mana, yuklamasdan.